Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosing. Qosim Sulton buyuk qudratli shafqatsiz valide Qosim Sulton u Sulton Ahmadning harramiga juda yosh qiz bo'lib kelgan va bu qiz misli ko'rilmagan kuchga erishdi. U bir ukasi Sulton bo'lib ukalarini o'ldirganida Usmonli sulolasining an'analarini o'zgartira oldi. Qosim Sulton Haseki unvonini oldi va Usmonli Sulton Ahmad I'ning qonuniy xotiniga aylandi. 2 marta valide bo'ldi. Uning 2 o'g'li sultonlar edi: Murod va Ibrohim. Buyuk valide Qosim Sulton tarixda Usmonli imperiyasi tarixidagi eng ta'sirli ayol sifatida tarixga tushdi. Hech kim uning qayerdan yoki qaysi jinsdan tegishli ekanligini aniq bilmaydi, ammo ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, Qosim Yunondan kelib chiqqan. Uning otasi Yunoniston Tinos orolining ruhoniysi bo'lgan va uning haqiqiy ismi Anastasiya. Qizni Bosniyalik Sanjakbek sotib olgan. Uni Istanbulga olib kelishgan. Sulton qasrida o'qul kabi yurardi. U 15 yoshda edi. Anastasiya o'zining go'zalligi uchun Mehpaker nomini oldi. Bu oyga o'xshash. Shunga Ahmad unga boshqa ism qo'ydi. Qosim uning sevimlisi. Qosim u keyinchalik sultonning eng sevimli kanizagi bo'lsa-da, keyinchalik qonuniy xotiniga aylangan bo'lsa ham, u birinchi sevimlisi emas edi. O'sha paytlarda Ahmad Xadicha sultonning sevgili kanizagiga ega edi. Qosim hatto Sulton Ahmadning birinchi o'g'lining onasi ham emasdi. Xadicha Sulton keyinchalik Usmon 2 Sulton bo'lgan birinchi Usmoniy shahzodaning onasi edi. Ammo Qosim uni nafaqat Sulton Ahmadning yuragidan, balki saroydan ham quvib chiqara oldi. Sulton Ahmadning boshqa farzandlari ham bor edi. Ulardan birining ismi Fatma Xatun. U alohida rol o'ynamagan, shuning uchun uning ismini va o'g'li va qizini tuqqanligi to'g'risida Ahmaddan boshqa hech narsa ma'lum emas. O'g'li 2 yoshdan 3 yoshgacha vafot etgan, qizi esa 30 yoshgacha yashagan. Sultonning ko'pgina kanizaklari bo'lishiga qaramay, Qosim uning ko'nglini zabt eta oldi, sevimlisiga aylandi va quldan bevaga aylandi. 10 bolani tug'di va ehtimol undan ham ko'proq. Mutlaq ishonch bilan aytish kerakki, uning o'g'illari Sulton Murod va Sulton Ibrohim bo'lgan. Ahmad Qosimni juda yaxshi ko'rar edi. U hatto uning gapiga quloq solib, doimo maslahat so'rab turardi. Qosim paydo bo'lishidan oldin Ahmad hech qachon ayollarga quloq solmagan. U ayollarni faqat tug'ish va bola tarbiyalash kerak deb, insondan holga ularni juda hurmat qilardi. Biroq Ahmad davrida u siyosiy ishlarga unchalik kuch va ta'sir ko'rsatmagan. Sulton Ahmad Qosimning qo'lida o'ladi. Qosim va Ahmadning oilaviy baxtlari uzoq davom etmadi. Ahmad 1617-yilda tifdan vafot etdi. Uning vafotidan keyin af etilgan akasi Ahmad Mustafa taxtga o'tirdi. Qosim bolalari bilan eski saroyga yuborilgan va Sulton Mustafa imperiyaning keyin Sulton Osmon va yana Sulton Mustafa hukmronlik qilganlariga qadar o'sha yerda qolganlar. Bu ikkala sultonlar juda qisqa muddatda hukmronlik qilishgan. Uning hukmronligi yillarida Sulton Osmon to'ng'ich o'g'li Qosim shahzoda Mehmedni qatl qilishni buyurdi. Ko'p o'tmay davlat to'ntarilishi sodir bo'lib o'tgan. Podshoh Mustafa ag'darib tashlashdi. Ushbu to'ntarishdan so'ng taxtning keyingi vorisi Murod o'tirdi. Qosim bu to'ntarish uyushtirilganiga ayblandi, lekin u sultonlar oldida o'zini oqlashga muvaffaq bo'ldi. Murodning taxtga chiqishi Qosim uchun keskin burilish yasadi. U to'pari saroyiga valide nomi bilan qaytdi. Taxtni qabul qilish paytida Sulton Murod attiga 11 yoshda edi. Shu munosabat bilan rasmiy regent sifatida imperiyani Qosim boshqardi.
Küsim qarib 10 yil davomida partiyani qo'llab-quvvatlab, hokimiyatni o'z qo'lida ishlab turdi. Nufuzli shaxslar va amaldorlar orasida uning ko'plab tarafdorlari bo'lgan. U juda hurmatga sazovor edi. Küsim dono va aqlli ayol edi. Murodning merosxo'rlari yo'q edi. Shuning uchun vafotidan keyin tirik qolgan yagona o'g'li Küsim Ibrohim taxtga o'tirdi. U valide sulton unvonini saqlab qoldi va birinchi yillarda davlatni Ibrohim o'rniga boshqargan. Ammo keyin uning o'g'li bilan munosabatlari yomonlasha boshladi. Sulton Ibrohimning ruhiy holati ham yomonlashdi. Davlat ishlari ham yomonlashdi. Mamlakatda inqiroz boshlandi. Ibrohim aqldan ozdi. U volidasini eski saroyga yubordi va singillarini xizmatkor darajasida kamsitdi. Küsimning bularning hammasini kechira olmadi va uning barcha sheriklari bilan birgalikda Ibrohimni taxtdan tushirishga qaror qilishdi. 1648-yilda u ag'darildi. Küsim Ibrohimga shunchalik g'azablandiki, uning o'ldirishiga ko'zlarini yumdi. Küsim endi o'g'illari yo'qligi sababli 6 yoshli nabirasi Mehmetni taxtga qo'ydi. Valide unvoni barcha qoidalarga ko'ra onasi Turxon sultonga berilishi kerak edi. Kuchga chanqoq Küsim uni olib tashlab yana regentga aylandi. Turxon kelishib olishga istamagan va kurashga qaror qilgan juda talabchan qiz bo'lib chiqdi. Turxon buni bilib, orqaga o'tirishga emas, aksincha harakat qilishga qaror qildi. Yagona o'g'lini himoya qilish uchun Turxon sobiq fuqarolari bilan Küsimning rejalariga aralashdi va o'z xonalariga jallodlarni yubordi. Küsim shkafga yashiringan holda qochishga harakat qildi, ammo asirlar uni topdi. 1651-yil 2-sentyabrda tunda Sulton Mehmet o'lish kerak bo'lganida Küsim Sulton o'z xonalarida parcha bilan o'ralgan. Küsimning jasadi avval eski saroyga yuborilgan va bir muncha vaqt o'tgach uni sevimli Ahmadning jonidagi Sulton Ahmad masjidiga dafn qildilar. Shu tariqa buyuk Küsim davri tugadi. Kanalimiz yoqqan bo'lsa obuna bo'ling va like bosing.